Bismillahirrahmanirrahim. İbn Kesir rahimehullah'ın En-Nihaye ve Fil Fitan ve'l Melahim kitaplarından devam etmemiz. Bu mevzular kıyametten avvalgi vaki bo'layotgan alomatlar haqida. Biz kıyamet alomatlari haqiga kirishib borarken biz bir narsani bilishimiz kerakki, uchga bo'linadi kıyamet alomatlari aslida. Kıyamet alomatlari alomati sug'ro bor, kichkina alomatlar. Bular ulamolar aytishganki, deyarli bo'lib bo'lgan bu, tamom bo'lgan bu, hammasi o'tib bo'lgan. Kichkina alomatlar. Shuning uchun ham aytdik-ku, mana o'qisangiz mana bu hali xuddi bugun hayotda ko'rib turgan narsangizni ko'rgandek bo'lasiz. Kichkina alomatlar o'tib bo'lgan. Keyingisi alamatul vusto bor. O'rtacha alomatlar bor. Bu katta alomatlar bilan kichkina alomatlarning o'rtasida sodir bo'ladigan hodisalar. Vallohu alam, bizning zamonamiz mana shu hozir. Alamatul vusto zamonidamiz. Ya'ni masalan haligi ummat aytdi-ku, xilofatlar yiqilib, Jabobiralar mulki zamonida qolib ketishligi, musulmon kishi hamma yoqda quvg'inda qochqinda yurishligi, bu o'sha katta alomatlarga kirishdan avvalda bu. Ya'ni ummat bir yiqilib turayotgan vaqti bu. Ummat bir yiqilib, yana turayotgan vaqti. Ana shu alamatul vusto zamoni deyiladi. Bundan keyin alamatul kubro kirib keladi. Alamatul kubro nimadan boshlanadi deganda, rojih qavlda alamatul kubro mahdiydan boshlanadi. Alamatul kubro mahdiydan boshlanadi. Chunki haligi hadis rasululloh aytganlar, mahdi, dajjal, Isa ibn Maryam, Yajuj Majuj, quyosh mag'ribdan chiqishligi, dobbatul arz chiqishligi, mu'minlar jonini oladigan shamol kelishi oxirida, bular hammasi eng katta-katta alomatlar bular. Ular bo'lgani yo'q hech qaysi hali. Bular bo'lgani yo'q. Ular demak, ana shu o'rta alomatlardan keyin sodir bo'ladi. Hozir zamon o'shanga qarab ketyapti, ya'ni. Asli to'g'ri, ulamolar ixtilof qilgan, bu o'rtasi qaysi alomatdi va kichigi qaysi bo'ladi, kattasi qaysi bo'ladi. Aksar ulamolar shu zamon e'tibordan taqsimlagan. Birinchidan kichkina kichkinalari, keyin o'rtasi, keyin kattasi shu zamonga qarab ketaveradi. Ba'zi ulamolar bo'lsa buni haligi zarar va ahamiyat e'tiboridan taqsimlagan. Zarar va ahamiyat e'tiboridan. Ya'ni masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafot etishligini ba'zilar qiyomatning katta alomatlaridan degan. Aslida 1,5 ming yillar vafot etdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Aytganki, zamonga qaralinmaydi, sen zararga qaraysan degan. Yoki Umarning vafot etishligi mana qatl qilinishliklarini radhiyallohu anhu katta alomatlardan degan. Nega desa, chunki haligi fitna eshigi sinib ketdi, o'shandan keyin ochilib ketdi hamma fitna. Yoki Usmon radhiyallohu anhu qatl qilinishligini ham. Bularni katta alomatlardan degan. Nega desa, chunki eng katta zarar shundan boshlandi ummatga. Va shunga o'xshash va hokazo, ya'ni. Nima bo'lganda ham, lekin rojihi vallohu alam shu zamonga qarab bo'ladi bu. Kichik alomatlar, ya'ni katta alomatlar. Zamonga qarab bo'lishligi, ya'ni yorqinroq bo'ladi. Biz yuqoridagi tavilni ham inkor qilmaymiz, chunki uni ham dalillari bor o'zlarini. Masalan, oy bo'linishini Alloh nima degan? Iqtorobati sa'atu va anshaqqal qamar degan. Qiyomat yaqinlashdi, oy bo'lindi degan. Demak, hozir Alloh oy bo'linishini qiyomatni yaqinlashganini alomati deyapti. Oy bo'linganiga necha yil bo'ldi? Rasululloh zamonida bo'lindi oy, 1400 yil bo'lyapti. Buni esa Alloh qiyomat alomati deyapti. Demak, katta voqea edi bu. Shuning uchun uni bir Alloh Qur'onda zikr qildi, xos. Bu tomonda ham dalillari bor, uni inkor qilmaymiz, lekin bunday zohiri odamlarga bunday zohir ma'nosi qiyomat alomatlari degan narsada ana shu zamonga qarab ketishligi. Hozir biz o'sha kitobdan kichkina alomatlar haqida o'qidik ko'pini, ya'ni. Va o'sha o'rta alomatlar haqida. Qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad aytadilar, Abu Sa'id al-Khudriydan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "La tadribanna mudhar ibadalloh hatta la yu'bada lillahi ismun wa la yadribannahumul mu'minuna hatta la yamna'u zanaba tala'atin." Tafarrada bihi Ahmad min hadha al-wajh. Bu qasamki, Mudhar qabilasi, Mudhar qabila Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidan bor. Allohni bandalarini uraverishadi, hatto Allohni bir ismiga ibodat qilinmay qo'yadi. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham shunday bo'lgan bular. Mana sahobalar kelardi, "Ya Rasululloh, biz bilan oringizda mana Mozor qabilasi bor, qaroqchilar bo'lgan ular. Ular bizni qo'ymaydi sizning oldingizga kelishga, shuning uchun bizga bir dinni umumiy bir
tushunchalarini ta'lim berib qo'ying, borib qavmimizga o'rgataylik, biz har doim ham kelolmaymiz sizni oldingizga, yo'llar yomon deb shikoyat qilishardi. O'sha zamondan bor edi mo'zal qabilasi. Ana bularni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu darajada haligi musulmonlarga zulm qilishligini bashorat berganlarki, hatto Allohni bitta ismiga sig'intirishga yo'l qo'ymay qo'yadi musulmonlarni. Ya'ni Alloh degizmay qo'yadi hattoki. Alloh degiztirmay qo'yadi. Va undan so'ng musulmonlar ham mu'minlar ham ularni shunday urushadiki, ya'ni ularni yakson qilishadiki, hatto ular o'zlari keyin borib bir tepalikni etagini ham o'zlari man qila olmay, ya'ni himoya qila olmay qoladilar. Zanaba tal'a degani tal'a tepalik. Qir. Zanab degani shuni haligi qirni etagi, ya'ni tagi. Bu nima degani desa, ya'ni ular hamma yoqni egallab zo'ravonlik qilib yurgan shu qavmni ustiga Alloh mu'minlarni tashlaydida, ular hatto bir qir adirga, bir tepalikka xo'jayinlik qila olmay qoladi degani. La yamna'u zanaba tal'a degani shu. Bir qirga, bir adirga egalik qila olmay qoladi. Ya'ni bir butun joyga ham hattoki molik bo'lmay qoladi ular. Alloh ularni ham yo'q qiladi deganlar. Haqiqatda shunday bo'ldi. Masalan, bugun Muzor degan qabilani ehtimol birinchi eshitayotgan bo'lishinglar mumkin. Ha, shunaqa ham bo'lganmi deb. Haqiqatda shunday bo'lgan bular. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida u kishidan keyin ham hammam qonini ichib qaroqchilik qilgan qabila bo'lgan. Lekin mana hadisi tasdig'iki, mu'minlar yakson qilib yo'q qilib yubordi ularni. Xilofat zamonlarida yo'q bo'lib ketdi uning qabila, nom nishonsiz yo'q bo'lib ketdi. Bitta tepalik nari tursin, ana hadisda aytilganidek tepalikni bir dumini ham, ya'ni bir burchagini ham hattoki xo'jayinlik qila olmay qoldi mana. Yo'q, yer yuzida yakson bo'ldi. Bu nimaga ishora desa, nafaqat bu yerda gap hozir muzor. Har qanaqangi shunaqangi jabbor tuzumni umumiy odam hali yo'qolmas bir nizom deb o'ylamasligi kerak. Hadisda shunga ishora bor. Sizda aqlingizga sig'mayotgan bunaqangi tuzumlarni Alloh taolo bir zamonlar keladiki, qulog'ini qimlatolmaydigan qilib qo'yadi, ya'ni yo'q qilib qo'yadi. Aytdiku, masalan, Chingizxon qani hozir? Chingizxon, odamlar uni nomini eshitsa avval xaltiragan. Iroqqa kirib, Bag'dodga kirib, mana butun xilofatni xalifasigacha o'ldirgan, 3 million musulmonni o'ldirtirib yuborgan, kitoblarni daryoga oqizgan. Qani o'sha? Yo'q, bugun Mo'g'uliston degan bitta chirigan davlat bor mana. O'sha yerda qoldi ular davlat, ya'ni. Yo'q, yo'qolib ketdi. Fors qani, SSR qani masalan, yaqin tarixdagi. Kim o'ylardi? Yo'q, hamma tamom SSRni o'sha xudo qilib olgandi. Yo'qolmas bir tuzum deb, ya'ni. Yo'q bo'ldi hammasi. Oldin odamlarni Alloh deyishga qo'yishmagan bo'lsa, o'zlari bugun bir qir adirda etagini ham hatto tutib himoya qilib turgan bir davlati yo'q. Demak, bu narsadan mu'min odam haligi qo'rqmasligi kerak. Bu tuzumlardan. Islom 1.5 yildan beri kelyapti. Bular kecha chiqdi hammasi. Bu haligi aytdi-ku, poyiz yo'lda oldiga chiqqan buzovga o'xshaydi u shoxlayman deb bu tuzumlar hammasi. Yanchib o'tib ketaveradi, bu chiqaveradi bular, ya'ni haligi o'rmondan adashib qolib chiqaveradi. Bugungi tuzumlar ham xuddi shu. Demokratiyasi deydimi, diktaturasi deydimi, hammasi shu bular. Ya'ni yanchilib o'tib ketaveradi islomning oyog'im tagida. Alloh bandalarini ularga jo'natib qo'yaveradi. Bu ham haligi ma'noning ishorasi bor. Inna li hada dini iqbalan va itbaron degandilar-u. Bu dinni shunaqa bir oldinga yurishi bor, bir orqaga ketishi bor. O'sha orqaga ketgan zamonda, ya'ni odamlar bu dinni orqaga ketkizgan zamonda, din o'zi orqaga ketmaydi. Odamlar bu dinni tark qilib orqaga ketgan zamonda Alloh mu'minni ustiga ana shunaqalarni olib kelib tashlaydi. O'shanda keyin bu din orqaga ketgandek bo'lib ko'rinadi-da, mavlolar chiqib qoladi o'rmondan, ya'ni. Haligi hadisda aytganlardek, Alloh ummatimni ustiga kofir qavmni olib kelib tashlamaydi, hatto ba'zisini qatl qilib, ba'zisini asir olib, ba'zisini g'animat qilmaguncha deganlar. Hadisda kelgan bu gap mana. Bugungi kunda ham xuddi shu narsa. Nimaga Rossiya boshimizga kelib qolgan? Nimaga Amerika boshimizga kelib qolgan? Nimaga boshqa kufr millatlar boshimizga kelib qolgan? Hatto jihad qilayotgan boshimizda, boshqa qilsagan boshimizda desa, ko'ring voqelikni, mana shu bir-birini o'ldirgan, bir-birini asir olgan, shu uchun mana. Bir-birini g'animat qilgan. Rasululloh ma'da berib qo'yibdi. Demak, ummat kamligidan yoki texnologiyasi yo'qligidan yoki bir ilm fanda orqada qolganligidan bugunga tushmaydi hech qachon. Nimaga tushadi desa, bir-birini asir olib, bir-birini g'animat qilgandan tushadi shu kunga. Alloh o'sha boshiga boshqa bir dushmanni olib kelib tashlaydi deganlar. Haligi hadisda kelganda bu Allohdan uch narsani so'radim, ikkitasini berdi, bittasini bermadi deganlar.
ummatimni bir butun qilib yerga yutqizishidan panoh tiladim. Alloh qabul qildi. Tosh yog'dirmasligini so'radim, boshidan bir butun halok qilib hammasini. Alloh qabul qildi. Birov-birovni o'ldirmasligini so'rasam, yo'q dedi degan. Boshqa dushmanni ustiga olib kelib tashlashligini so'rasam, yo'q dedi. Nimaga desa, chunki birov-birovni o'ldiradi, endi iloji yo'q boshqa dushman ustiga kelish kerak. Bu yerda ham xuddi shu ma'no mana. Hop. Bu hadis Imom Ahmadda rivoyat qilingan, hasan hadis bu, ya'ni. Hop, keyingi hadis yana keladi Anas radhiyallohu anhu dan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "La taqumu sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid." Mana bu ham qiyomatning kichkina va o'rta alomatlaridan. Qiyomat soati bo'lmaydiki, toki odamlar masjidlarda faxrlanmaguncha. Bugunkunchalik bu narsani rivoj topgan zamoni yo'q hech qachon. Mana qarang odamlar, "O" deydi, "Moskvada eng katta masjid qurilibdi" deydi. Nima bo'pti endi eng katta masjid qurilgan bo'lsa, Moskvaning masjidi? U islomni yakson qilayotgan bo'lsa musulmonlar dunyoning har chekkasida. Yoki Chechenistonda masjidlarini maqtaydi, "O, mana Qirg'izistonda Bishkekda katta masjid quribdi" deydi. Nima bo'pti qursa? Uni ichiga odam kirgan odamni ro'yxatga olib qo'yversa u. O'tdagi sichqonga chiroylik qilib sariyog'larni qo'yib qopqon yasab qo'ygandan farqi yo'q bu. O'zbekistonda ham xuddi shunday, boshqa joylarda ham xuddi shunaqa. Odamlar masjiddan faxrlanishligi. Rasululloh ham zamonda nima edi masjid, ya'ni Hurmon kundasidan tiklangan edi. Shuning uchun mana hali Usmon radhiyallohu anhu zamoniga borib yiqilib ketgan Rasulullohning uyiga qo'shilib, Oysha onamiz uyiga qo'shilib yiqilib ketgan. Zo'rg'a keyin u yog'ini to'g'rilab tiklab qo'yishgan. Umar ibn Abdulazizlar keyinchalik yana qayta tiklashgan. O'sha tiklab qo'yishgan masjidni. Shunaqangi xarob bo'ladi, ya'ni. Lekin o'sha ibodat bor edi yerda. O'sha odamdan chiqdi sahobalar yerdan. Alloh taolo oyatda mana shuni aytgan. Mushriklar hech qachon Allohning uylarini obod qilmaydi, ular o'zlariga kufrni guvoh berib turib degan. Makana mushrikun an ya'muru masajidalloh shahidina ala anfusihim bil kufr. O'zlariga kufrni guvoh qilib turib ular, ya'ni kufrni guvoh qilib turib degani kofirligi o'ziga o'zi guvoh berib turib, ya'ni o'ziga o'zi kofirligi guvoh berish degani qilgan ishi, aytgan gapi o'zining kofirligiga guvoh bo'lib turadi. Hech qachon bunaqa odam Allohning masjidini obod qilmaydi degan. Inna ya'muru masajidalloh man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illalloh fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allohning masjidlarini kim obod qiladi desa, Allohga iymon keltirgan, oxiratga iymon keltirgan, namozni qoyim qilgan, zakotni ado qilgan, Allohdangina qo'rqadigan odamlar obod qiladi. Ana o'shalar hidoyat topganlardandir deydi. Undan keyin oyatda davomida Alloh taolo aytadiki: "Aj'altum siqoyatal haji va imoratal masjidil harom kaman amana billahi wal yawmil akhir va jahada fi sabilillah la yastawuna 'indalloh wallohu la yahdil qawmadh zolimin." Sizlar hajni sug'orishdi, hojlarni va masjidil haromni obod qilishlikdi, ya'ni yuzaki mana bunaqangi obodonlashtirishlikdi. Allohga iymon keltirgan, oxiratga iymon keltirgan va Alloh yo'lida jihad qilgan kishilarga teng qilasizlarmi deydi. Mana bu yerda qarang, Alloh taolo yuqorida Allohning masjidlarini mushriklar obod qilmaydi deb, endi mana shunga go'yoki bir misol keltirdi. Mana Makka mushriklari hajni obod qilar edi. Ka'bani obod qilar edi. Ya'ni ko'rinishini. Lekin Alloh buni obodonchilik hisoblamadi. Va endi o'sha Makkani obod qilgan kishilarni Allohga iymon keltirgan, oxiratga iymon keltirgan va Alloh yo'lida jihad qilgan kishilarga tenglashtirasizlarmi deyapti. Ular Makkani obod qilganligi uchun. Mana bu yerda Alloh taolo bu Alloh yo'lida iymon, oxiratga iymon, jihadni bir safga qo'ydi va yuqoridagi masjidlarni obodonlashtiruvchilarni esa ularni Alloh boshqa bir safga qo'ydi. Garchi ular Ka'bani obod qilayotgan bo'lsa ham. Qarang, Alloh ikki safni qanaqa ajratib qo'ydi. Va o'zlariga kufrni guvoh berganlar bir toifa deb qo'ydi. Ular mana Ka'baga o'xshatib yaltiratib tashlasa ham obod qilmaydi ular dedi. Mana bu yerda endi birdaniga iymon, hijrat, iymon, solih amal, jihad degan narsani bir bo'lak qilib qo'ydi. Demak, doim shundan ajralgan mana. Iymon, solih amal, jihad. Shundan ajralgan odamlar. O'shanda bu tomonga qarab ketib qoladi, bu tomonga qarab ketib qoladi. Qiyomatda alomatlaridan asli bu masjidlar bilan faxrlanishligi. Odamlardan hozirgi kunda bitta odam o'layaptikan ochida mana yerda desangiz, bitta odam mana o'qish kerak, bir pul ber desangiz bermaydi. Masjid quramiz desa beradi. Qancha bo'lsa beradi. Million million beradi. Nimaga desa? Chunki bu oxiratga hali iymon zaifligidan, Alloh ko'rib turibdi-ku degan narsaga iymon zaifligidan. Mana yetimga bersa hech kimga ko'rinmaydi-da bu. Yoki bitta bir talab bilimiga bersa hech kimga ko'rinmaydi-da bu. Unga iymon kerak o'shanga bera olish uchun. Oxiratda qaytadi degan. Endi masjid qilsa ko'rinadi hammaga. O, masjid quribdi deydi.
shuning uchun masjidga ayamay chiqaradi. Bu shu dunyoda ajrini olib qo'yish bu. Unisiga u haligi zarurat uchun bo'lgan narsa bo'lsa ham qani, yo'qda u qurilayotgan masjid masalan, xo'p katta masjid qurish kerak, mayli odamlar sig'mayapti boshqa. Uning uchun qilinayotgan hozirgi xarajatlarchi, qandil osib qo'yadi, bir palon sumlik qandil. Nima kerak o'sha, qancha odam o'sha yerda masalan haligi bitta qandilni puliga qancha ishlari to'g'rilanib ketishi mumkin bitta odamni, bitta qandilni puliga. Bitta mehrobda haligi ganchikori qilib bo'yalayotganiga qancha odamni hayoti to'g'rilanib ketishi mumkin. Yo'q, odamlar ya'ni o'sha ko'rinadigan narsaga sarflagisi keladi. Mana shu qiyomat alomatlarida. Demak, islom bu masjidda emas mana. Shuning uchun buni qiyomat alomati deyapti qarang. Aslida bu haligi islom gurkurashining alomati bo'lishi kerak-da odamlar tushunchasi bo'yicha. Ha, masjidlar gullab-yashnab ketdi. Yo'q, qiyomatni alomat qilib qo'yapti. Nimaga desa, odamlar chunki dinni haqiqatni tushunmay qolgan degani. Rawah Abu Dawud va Nasai ibn Majah min hadisi Hammad ibn Salama an Abi ana yuha hokazo. Keyingi sinotda keladi mana Anas radhiyallohu anhu dan yana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan. Va sayati fi zikr ashati sa'a hadis ibn Mas'ud. Yana ibn Mas'uddan ham hadis keladi. O'shanda ham kelgan va tuzakhraful maharibu va takhrabul qulubu. Mihroblar ziynatlanib, qalblar esa harob bo'ladi. Yuqorida aytgan gapda ayni ma'nosi shu. Mihroblar ziynatlangan, qalblar esa harob bo'lgan. Keyin mihrob deganda bu yerda faqat bizni hozirgi mana masjidlardagi imom o'tiradigan joygina nazarda tutilmaydi, shuni bilib olish kerak. Bu mihrob u yaqinda chiqqan narsa bu. Ya'ni xos bunday bir joy qilib qo'yilish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidlarda shu imom o'tiradigan joy o'sha o'zi mihrob deyilgan. Xos unday bir teshikchaligi, tokcha bo'lishligi mihrob degani emas faqat ya'ni. Shuning uchun ba'zi ulamolar aytganki, mihrob mana bu hadisda hozir masjid degani. Tuzakhraful maharib bu degani, tuzakhraful masajid degani. Lekin xos ma'noga ko'ra tushunsak ham bo'ladi, chunki ko'p turibsiz bugun. Mihrobchalik masjidda haligi bezaladigan joyi yo'qda. Mayda-mayda-mayda-mayda gulchalar, naqshchalar ichida haligi o'yilgan ganchalar haligi shunaqa narsaga aylanib qolgan ya'ni. Qalblar esa xarob. Ya'ni u ichida iymon yo'q. Bu ham qiyomat alomatlaridan. Imom Ahmad aytadilar, istod bilan kelyapti, bu Ulaym aytadi. Biz bir satxda o'tirgandik tomda ya'ni. Biz bilan Rasululloh sollallohuning ashoblaridan bir kishi ham o'tirgandi. Ravi Yazid aytadiki, shu Absanil G'iforiy bo'lsa kerak deb o'ylayman, u sahoba edi. Odamlar Taunda chiqib-chiqib ketishayotgandi. Ya'ni Taundan vabo tarqalgan bo'lgan yurtda qochib-qochib ketishayotgandi. Shunda haligi sahobiy Absul G'iforiy aytdiki, "Ey Taun" dedi. "Meni olgin" dedi 3 marta. "Xudni ya Taun" dedi. Ya'ni meni ham shu kel olib ket, meni ham o'zing bilan, ey Taun, meni ham ya'ni shu o'ldir deyapti-da. Xo'p, shunda Ulaym aytdiki, u sahobiga qarab, "Nega bunday deysiz? Rasululloh sollam aytmaganmilarki, birlaring o'limni orzu qilmasin deganlar-ku." "Fainahu inda inqito'i amali va la yuraddu fayusta'tab." Fayusta'tib. Chunki bu amali tugagan paytda o'ladi odam. Ya'ni o'lish degani amali tugash degani. O'tgan darslarda aytdik-ku, amal qilolmaydi odam. Qancha qolsa shuncha amal qiladi. Yaxshi emasmi yashashingiz deyapti-da. Amal tugayotgan paytda o'ladi-ku odam. Va u odam qaytarilmaydi keyin. Fayasta'tib desa, isti'tob degani haligi tavba qilishga fursat, imkon berilishligi. Qur'onda ham kelgan-ku. Wala yusta'tabun deb ya'ni. Ya'ni ularda tavba qilishiga, ya'ni dunyoga qaytib amal qilishiga imkon berilmaydi deyapti. Uni qaytarib, unga qaytib tavba qilib amal qilishiga imkon berilmaydi-ku o'lib qolsa. Nega siz o'limni orzu qilyapsiz dedi. Shunda haligi sahobiy aytdiki, Absanil G'iforiy. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitganman dedi. Badiru bil mauti sittan. 6 narsadan avval o'limga shoshilinglar deganlar. Ya'ni 6 ish bo'lmasdan turib o'lib qolinglar tezroq. Endi qanday qilib o'lib qoladi odam? Qiziq gapda endi bu, ya'ni qanday qilib o'lib qoladi? O'zini qo'lda emas-ku, o'zini osadimi endi o'sha 6 ish kelishdan avval? Yo'q. O'lib qolinglar o'sha ish kelishdan avval degani, ya'ni haligidaqa hikmatli qilmanglar o'zlaringcha. Yo, men hali yashashim kerak, hali ko'p xizmat qilishim kerak deb jihodni tark qilib, yo'q, men hali kerakman men deb o'sha narsalarni qilmanglar. Iloji boricha o'limga bosh intiq. Bu nima bilan? O'sha jihod bilan ya'ni. Ajal yetsa o'ladi o'shanda, ajal yetmagan bo'lsa qoladi o'shanda. Alloh o'zi uni kerak joyga qo'yib qo'yadi. Ajal yetmagan bo'lsa, o'sha ming joy o'limga boshini tiqsin, mana holda nima deydiga o'xshab, baribir tirik chiqib kelaveradi. Kerakli odam bo'lsa-da agar, haqiqatdan ham. Shuning uchun aytdilarki, o'sha 6 ish kelishdan avval o'limga shoshib qolinglar dedilar. Birinchisi imrota sufaha. Ahmoqlar boshliq bo'lishdan avval o'lishga shoshilib qolinglar. Ahmoqlar
podshoh bo'lib qolishdan avval tezroq o'lib qolinglar. Mana ko'ryapmiz-ku shuni darsini bugun mana. Ahmoqlar podshoh bo'lib qolishligini kasofatini. Chunki haligi narsangiz ham ish bermay qoladi-da, yo men hali qolishim kerak, ish qilishim kerak degan narsa. Qolib hech ham ishim qila olmaysiz mana. Hop, keyingisi kasratda shurat. Shurtilar ko'payishdan avval. Shurta degani militsiya ya'ni. Bu o'sha qadimda mirshablar deyilgan, o'sha shurta deb nomlangan, hali hanuz arab davlatlarida militsiyani shurta deydi mana. O'sha ism bilan keladi. Lekin qadimda bu darajada bu haligi kalamushda ko'paymaganda bular hamma yoqda. Ya'ni podshohlardagina qo'riqlagan avval bular. Avval podshohlardagina qo'riqlagan, oldida haligi to'rtta mirshab yurgan qilich ko'tarib. Endi ko'payishi deyaptilar shuning uchun ham. Qarang mana chiqishi demayaptilar, avvaldan bo'lganda bu ko'payishi degani mana bugungi kunda har teshikdan chiqib keladi, tutdagidan chiqib keladi, daraxtdagidan chiqib keladi, hamma yoqdan chiqib keladi. Kasratu shurat degani shu militsiyalar ko'payishligi. Chunki ko'rib turibsiz-ku mana amal qila olmaysiz. Qayga borsa orqasidan quvib yuradi. Va bay' al-hukmi hukm sotilishligidan avval. Hukm sotilishligi degani shu, bugungi kunda mana hukmni sotib olinadi. Har qanaqangi hukmni sotib olsangiz bo'ladi. Ya'ni davlat hukmlari nima, u shariat hukmlari nima sotib olishyapti. Xohlagandek qilib, ya'ni qonun hammasi bir yo'l bo'lib qolib ketaveradi. Kerak bo'lsa shariat qonunni ham qolib ketaveradi. Sotib olinadi, hamma narsani sotib olinadi. Hukm sotilinadi, xuddiki bir tovardek. Va keyin kimni puli ko'p bo'lsa, o'sha sotib olib qo'yaveradi hukmni. O'zining foydasiga hal qilib qo'yaveradi, ya'ni. Va istighfafan bid-dam. Qonlar yengil sanab qolinishligini. Bu ham xuddi shu. Birov-birovni xavorijni o'ldirish oson, musulmon kofirni o'ldirish oson. Qonlarga arzimas yengil sanalinadi. Xo'p, va qati'atir rahimi. Va sila rahimlar uzilishligi. Bu ham tushunarli. Va nashwan yattakhizuna al-Qur'ana mazamira yuqaddimunahu liyughanniyahum wa in kana aqalla minhum fiqhan. Va bir o'z birinchilar chiqadiki nashwan degani. Yoki nashaan desa ham bo'ladi. Bir o'spirinchilar chiqadiki, ya'ni yigitchalar Qur'onni karnay surnay qilib olishadi. Uni oldinga taqdim qilishadi, o'tqing qilib, ularga bir qo'shiq aytib berish uchun deyapti. Holbuki o'zi ularda eng fiqhi kami bo'lsa ham u. Ham bugungi zamon bo'lmaydi, nima edi mana shu qarang mana. Televizorga chiqarishayotgan, qora qilib, o'zi bir ochilgan piyozdek na fiqhni biladi, na bir dinni biladi. Oldinga o'tkazib qo'yadi, televizordan ham chiqaradi, radiodan ham chiqaradi. Minbarda ham o'sha, mehrobda ham o'sha. Hammaning oldi o'sha. O'zida na bir fiqh bor, na bir ilm bor o'zida. Nimaga o'tkazishadi uni desa, Qur'onni chunki karnay surnay qilib olishgan. Va oldinga o'tkazishadi uni ularga qo'shiq aytib berish uchun. Ya'ni ular Qur'ondan olgan narsasi xuddi qo'shiqdan olgan narsasi. Bu nima? Shu eshitib kayf qilish ya'ni. Tamom, boshqa narsa emas undan olgan narsasi. Ana shu degani. Aslida qarang, hozir bu juda haligi o'sha odamlarga haligi tanida bu pastkash bir xalq ekanligiga ishora buni. Chunki aslida Qur'onni qo'shiq deb ta'bir qilish masalan yomon narsa-ku, to'g'rimi? Qur'onni hozir qarang mana, Qur'onni nima deyapti? Karnay surnay qilib olgan deyapti. Bu aslida og'ir gap bu, Qur'onni karnay surnayga o'xshatish. Yoki Qur'on o'qiyotgan qorini kimga o'xshatyapti? Ashulachiga o'xshatyapti, otarchiga. Ha, oldinga o'tkazishadi, ularga qo'shiq aytib berish uchun deyapti. Aslida u karnay surnay qo'lda yo'q-ku uni. Yoki xuddi shunday u qo'shiqchi emas-ku aslida, u qori-ku. Hop, nega shu darajada Rasululloh Qur'onni karnay surnayga, uni esa qo'shiqchiga o'xshatyapti qorini? Chunki bu odamni vazifasi shu bo'lib qolganda, boshqa narsa emas. Yo, men unday emasman desa ham, yo'qsin shundaysan deyiladi u odamga. Yo, men unday emasman desa ham, yo'qsin shundaysan deyiladi. Nega Rasululloh aytgan chunki. Qayerda ko'rding meni gitara ko'tarib o'tirganimni desa, gitara ko'tarishing shart emas. Qayerda ko'rding meni otarchilik qilganimni desa, yo'q, shart emas u. Seni Qur'onni o'qib berishingdan maqsad odamlarga o'sha eshittirib, o'sha kayf qilishmi? Uni ichidagi ma'noni tushuntirmayapsanmi? Bir fiqhing yo'qmi? Endi qoriliging ana o'zingni shu ziyoningga bo'ladi, xolos. Sen qo'shiqchisan deydilar, qori emas. Yuqaddimuna hul yug'anihim deyapti. Oldinga o'tkazib qo'yishadi, ularga ashula aytib berish uchun deyapti. Ammo yigitchalar deyapti mana yana. Ha, xuddi shu bugungi kunda mana hamma davlatda bor bu. Nafaqat biz o'zbek millatida, arablarda ham xuddi shu, ajamlarda ham xuddi shu. Internet tarmog'ini bosgan eng ko'p narsa ham xuddi shu. Masalan, hamma xursand, qayerda qarasangiz oyat Amerikada Qur'on o'qibdi bittasi, Yevropada bittasi Qur'on o'qibdi. $20,000 bir xatm qilish uchun olib ketishyapti qorini. Nimaga desa, Ramazonni xatm o'tib berar ekan. Ashula aytib beradi, u xatm o'tib bermaydi u. O'sha bunday odamlarga bir narsani tushuntirib bersin. Qani keyin arziydi bir $20,000 olib ketsa ham bir oyga, $30,000 olib ketsa ham bir oyga. Qo'shiqchilik bu haqiqiy.
Qur'onni kasb qo'shchilik qilib olishgan mana. Aslida hammasi mana shu haligi dinni mohiyati yo'qolgandan mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni bashorat berib qo'ydi. Bu darajada bo'lmagan hech qachon. Haligi hozir xosatan mana Misrliklarda o'sha narsa rivojlangan, Arab davlatlarining ichida eng Misrda shu narsa rivojlangan. Haligi Qur'onni qo'shib qilib olish degani o'tirib sahnaga chiqarib qo'yib, tarlikachani olib qo'shiq aytgandek qilib qiroat qiladi-yu. Tarlikachani olib qo'shiq aytgandek qilib tilovat qiladi. Ya'ni haligi ovozlarini uch burchak, to'rt burchak qilib, og'izlarini yopib, yumib, haligi Alloh Alloh deb qichqirib yuboradi kim bu yerda o'tirganlar. O'zi u hayz oyatini o'qiyotgan bo'ladi ehtimol u. Yig'lab yuboradi bu yerda o'tirgan odam. U hayz oyatini o'qiyapti, u tushunmaydi nima o'qiyotganini. Ya'ni shu darajada haligi dindan uzoqlashib ketilgandan-da, aniqki unda hech vaqo olmayapti u Qur'ondan. O'tirib o'sha yerda konsert bo'lyapti u yerda ya'ni. Qur'onni endi shu uchun konsertga o'xshatamiz emas, Rasululloh o'xshatgan mana. Ha, bu o'sha qiyomat alomatlaridan. Shuning uchun ham odamlar ham qiziqdi endi. Bolam qori bo'lsin deydi keyin o'shalarni ko'rib olib. Ko'r bo'ladi unaqa qo'shiqchi bo'lsa bo'ladi unaqada. Makka imom bo'lsin deydi. Nima bo'ladi Makka imom bo'lib mana? Yo tog'ut bo'ladi mana. Sudayskiy o'xshab yoki boshqa bir qamalib ketadi mana boshqa nargisiga o'xshab. Qaysi biriga rozisan? Qamalib ketishga rozimisan, tog'ut bo'lishga rozimisan? Undan ko'ra mana o'tir uyida o'qsin, dehqon bo'lsin yaxshiroq o'ziga ham, senga ham. Oxiratiga ham. Rasululloh aytganlarida agar qo'y boqar bo'lsa undan ko'ra eng yaxshisi shu deganlar. Toqqa yetib qo'yin chiqib ketadi, ana shu eng yaxshisi deganlar. Odamlar dinni bunaqangi shuhrat uchun ishlatyapti ya'ni. Ha, va fi rivoyati Abi Mualla rivoyatida keladi. Sinod bilan Abu Mualla aytadilar, qala al-hakamul g'ifari aytadi. Ey Ta'un, meni ham o'zingga ol dedi. Mana bu ham o'sha yuqoridagidek hadis, faqat bu yerda boshqa odamdan kelyapti. Absinul g'ifori edi u sahobiy, bu yerda hakamul g'ifori. Bu ham xuddi shu hadis. Ey Ta'un, meni o'zing bilan ol dedi. Bir odam aytdiki, nimaga unday deysiz, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eshitganki siz o'limni orzu qilmanglar degan. Deganda hakamul g'ifori aytdiki, men ham eshitganman sizlar eshitgan narsalaringni. Lekin men oltita narsadan avval shoshib o'lib qolmoqchiman dedi. Hukmlar sotilishi, shurtiylar, militsiyalar ko'payishligi, bolachalar podshoh bo'lib olishligi, qonlar to'kilishligi, sila rahmlar uzilishligi va bir yigitchalar chiqib oxir zamonda, qarang, oxir zamonda Qur'onni karnay surnay qilib olishligi. Attaxizuna Qur'ana mazamir degan. Internet tarmog'ida ham shuda hattoki mana. Qur'on bu, ayblamaysiz aslida. Lekin odamlar nimaga ko'proq e'tibor qilayotganini tushuntirish uchun aytayapman. Qur'onni tafsirini 1 million eshitgan odamni topa olmaysiz, lekin quruq ohangini 10 million eshitgan odamni ham topasiz. Qur'onni tafsirini 1 million eshitgan odamni topa olmaysiz hech qachon. Bitta YouTube'danmi yoki Facebook'danmi 1 million odam ko'rganligini topa olmaysiz tafsirini. Lekin chiroyli o'qigan ovozini 10 million odam eshitganini ham topa olasiz. Bu nimani bildiradi bu? Qur'ondan asosiy maqsad qolib, uni shu karnay sunday qilib olayotganligini bildiradi odamlar. Ha, desa Qur'on eshitayapman-ku deydi. Xo'p, eshitayapsan Qur'on. Lekin maqsad nima undan ya'ni? Xo'p, bu hadislar yuqoridagisi sahihroq bundan ko'ra, lekin bu ham o'sha ma'nosidaligi uchun bir-birini quvvatlaydi. Xo'p, keyingi isnod bilan keladi. Sahl ibn Sa'd aytadilar, Rasululloh aytdilar, "Sayakunu fi oxir zamon xosfun va qazfun va masxun." Hali oxir zamonda xazf, ya'ni odamlarni yer yutishligi bo'ladi. Buni aytdik o'tgan darsda ham. Va qazf, va osmondan tosh tushishi bo'ladi, va masx, va yana maymun to'ng'izga aylanish bo'ladi dedilar. Xo'p, aytdiki, "Ya Rasululloh, qachon bo'ladi bu gaplar?" desa aytdilarki, "Ida zaharatil ma'azifu wal qaynatu wastuhillatil khamru." Qachonki karnay surnaylar va qo'shiqchilar zohir bo'lsa va aroqlar halollansa dedilar. O'tgan darsda tushuntirdik bularni. O'tgan qadimdan bo'lgan bu narsalar. Lekin bugungi kundagidek haliga konsert zali bo'lib 1 million odam shunga talashib, yoqalashib kirib, unaqaga bo'lmagan tarixda. Unaqaga bo'lmagan. Bitta fohishani olib kelishgan, o'sha tarilkani ko'tarib qo'shiq aytib bergan, o'tirib shuni eshitishgan. Fohishalar ishi bo'lgan bu qo'shiqchilik, ya'ni. U endi bugungi kundagidek odamlar unga havas qiladigan, qizim shunday bo'lsin deydigan, xotinim shunaqa bo'lsin deydigan zamon bo'lmagan qo'shiqchilarga, ya'ni. Va aroqlar halollanishligi. Bu tushunarli bugungi kunda. Ya, o'zi harom, kayf halol va boshqa degan gaplar yoki sovuqdan ichyapman. Yoki men ichib to'polon qilmayman, ichib to'polon qilsa harom. Har xil mayda-chuyda hiylalar bilan aytdiku, bi'adnal hiyal. Arzimas hiylalar bilan harom narsalarni halollab olishyapti mana. Va hokazo.
Buni Imom Buxoriyda ham hadisni shavohidlari bor. Ya'ni ba'zi qismiga dalolatlar bor. Xususan bu ummatdagi yer yutadi, tosh uchadi va maymun to'ng'izga aylanadi degan joyi kelgan. Xo'p, o'shalarda ya'ni shunaqa bo'ladi. O'sha maymun to'ng'izga aylanganlari. Boshqa bir rivoyatda kelgan bu. Haligi tog'ni bag'rida qo'shiq aytib, mashhur aytib, raqs tushib, shu maishat qilib o'tirishganda aroq ichib, ertalab turishsa hammas maymunga aylanib qolgan bo'ladi deganlar, to'ng'izga. Xo'p, keyingi isnod Imom Ahmadda keladi. Huzayfa radhiyallohu anhu dan. Rasul sollallohu alayhi vasallamdan qiyomat soati haqida so'ralindi. Qachon deyilganda Rasul aytdilarki, uning ilmi Robbim huzurida. Uni vaqtini o'zidan boshqaga xabardor qilmaydi dedilar. Lekin men sizlarga uning shartlarini, ya'ni alomatlarini xabar qilaman va uning avvalida bo'ladigan ishlarni xabar qilaman. Inna bayniyadayha fitanan va harjan. Qiyomatdan avval fitnalar va harj bor dedilar. Sahobalar aytishdiki, Rasululloh fitnani xo'p bildik. Harji u nimasi deganda aytdilarki, harj habashlar tilida qatl degani. Ya'ni fitna ortidan keladigan qatl. Mana bugungi kundagidek xavorij murjiyni biror-biron o'ldirishi. O'zimiz xavorij deb o'zimiz kofir deb o'ldirishligi. Harj deyiladigan shu. Ya'ni musulmonlar ichida bo'ladigan qatllar. U kofirlarni o'ldirish emas, harj degani. Xo'p. Va yulqa baynan nasi at-tanakuru fala yakadu ahadun ya'rifu ahadan. Odamlar o'rtasida notanishlik tashlanadi, biror-birovni taniydigan bo'lmay qoladi deganlar. Ha, bugun ham buni voqeligi mana tasdiqi. Bitta qo'shningiz bilan 10 yildan beri yashaysiz, tanimaysiz, siz kimligini bilmaysiz uni. Yon qo'shningiz, eshigi eshigizga qaragan. Ayniqsa mana ko'p qavatli uylarda. Qishloqlardagi xo'p, mayli, taniydi hamma bir-birini. Lekin mana shaharlarda ko'p qavatli uylarda hech kim tanimaydi. Yon qo'shningiz tanimaysiz, 10 yil yashaysiz ham tanimaysiz. O'lsa ham bilmaysiz, tirilsa ham bilmaysiz. Mana odam o'rtasida tanakkur tashlangan, ya'ni notanishlik. Biroq tanimaydi. وقال أحمد أيضا إمام أحمد تكيلا دينا إسناد بلان حزيفة بن اليمان دان وكشاية تدلر يا رسول الله بز يمان لك زمان ديك الله بو زماننا علب كتت ويخش لكنا علب كتت ستة قول انجز ده شو يخش لك دينك يمان لك بارما ديگن ده حد اتلر ونما ديگن ده اتلر كي بو حديث طلق كورنشن أولا مقو ديگه است بيدو قسقه شكيل يبت فتن كقطع الليل المسلم يتبع بعضها بعضا تأتيكم مشتبهة كوجوه البقر لا تدرون أي من أي Fitnalar borki, qorong'u kechaning bo'laklaridek. Ya'ni haligi tunni mana qorong'uligiga qarasangiz, shomdan keyin boshlanadida kechqurungacha keyin qorong'ulik ziyodalashgandan ziyodalashib ketaveradi. Qorong'u xitonga borib, qorong'u undan keyin yana qorong'u, 12 larga borib, yana qorong'u, 1-2 da qarasangiz, hamma yoq tinchib qolgan, undan ham qorong'u qorong'ulashib ketaveradi fitnalar. Kaqita illaylil muslim degani ana shu. Qop qora kechaning bo'laklaridek bo'lib, ya'ni kattalashib ketaveradi fitnalar, zulmat ortib. Ba'zisining ketidan kelaveradi fitnalar. Xo'p, hatto sizlarga shu bir-biriga o'xshash bo'lib keladi bir molni yuzdek bo'lib. Ya'ni haligi mol-moldan ajratib bo'ladimi, masalan, qop qora mol, yonida bitta qop qora mol turibdi. Bir-biridan ajratilmaydi uni. Ikkalasi ham mol, ikkalasi ham qop qora, yuzi bir xil. Odam bo'lsa ekan qoshidan ko'zidan ajratib olasiz. Yo'q, u moldek u. Qop qora fitna deyaptilar, ya'ni molni yuzdek bo'lib keladi, ajratib bo'lmaydi degani. Qaysidan kelyapti bilmay qolasizlar deganlar. Ya'ni nima-nimadan chiqyapti, nima-nimadan ajralyapti, kim qayerda haq, nohaq ajrata olmay qolasizlar. Xo'p, lekin ajrata olmay qolasizlar deganda hech qachon haligi bu tamomiy ajratib bo'lmaydigan bo'lib qoladi degani emas. Chunki ummat zalolat ustida jamlanmaydi, aytdik-ku buni. Ajrata oladiganlar bo'ladi albatta ummat ichida. Faqat bu yerda hozir ommatan musulmonlar hol aytilyapti. Ya'ni odamlar, ya'ni ommatan musulmonlar nima qilayotganini bilmay qoladi shunaqa. Va qala Ahmad haddasna Sulaymon haddasna Ismoil haddasni Amr an Abdullah ibn Abdurrahman al-Ashhali an Huzayfata anna Nabiy sallallohu alayhi vasallam qala: "La taqumu as-sa'atu hatta taqtulu imamakum wa tajtalidu bi asyafikum wa yarub dunyakum shirarukum." Endi bu hadis kirishdan avval yuqoridagi hadisda bitta savol tug'ilishi mumkin, o'shanga javob berib o'tishimiz kerak. Xo'p, shunaqa bo'lar ekan, musulmonlar fitnani taniy olmay qolar ekan. Nima qilish kerak o'shanda? Oddiy musulmon odam. Deganda Rasul sollallohu alayhi vasallam haligi o'sha Huzayfa radhiyallohu anhu ni hadislarida aytganlar. Qalblar haqidagi hadisda qalb haligi gunohdan tavba qilaversa, gunohlardan tiyilaversa deganlar. Shunday darajaga boradiki, oppoq oynadek, shishadek bir qalbga aylanadi, oppoq qalbga. Modomiki osmonlar va yer turar ekan, fitna unga zarar bermaydi deganlar. Mana nima qilish kerakligi.
molni yuzdek bir xil fitna kelgan taqdirda ham mana modomiki o'shanday turar ekan deganlar, top toza shishadek bo'lib osmonlar yer turguncha tursinki fitna unga zarar berolmaydi deganlar. Demak qalb buzilganiga qarab odam o'sha fitnalarda yo'lni ko'rolmay qoladi gunohdan. Shuning uchun takror aytyapmizu bugunku, hammang jonga tegdi, yig'ishtir deydi, hammang men o'zim bilgan qilaman deydi, ketdi jahannamga shu bilan. Aslida qarasangiz bu yog'i o'sha qalb rasvo, keyin u aybni boshqadan izlaydi, qay biring gaping kerak xo'p deydi. Qalb o'zi buzilib bo'lgan, sen qalbingni tozala, tiyil gunoh masiyatdan, savob ishni ko'paytir, shu oynadek qalbingni toza qilgin, osmonlar yer turguncha fitna senga zarar bermaydi deganlar. Endi bu hadisda aytyaptilarki, la taqumu sa'atu hatta taqtulu imamakum, qiyomat soati qoyim bo'lmaydiki hatto imomlaringni o'ldirmaginlaringcha. Buni ma'nosi ulamolar aytishganki, Usmon roziyallohu anhuni qatliga ishora. Usmon roziyallohu anhu adil xalifa edilar, ana shu kishini uyiga bosib kirib qatl qildi odamlar. Demak mana bu yerda ham hozirgi qoradagi ma'noga ishora bor. Dastlab avvalda aytganimizdek, qiyomat alomatlari ko'pincha qorishib keladi, ya'ni rasululloh sallam zamonidagi bilan to qiyomatni eng oxirida bo'ladiganlar gohida bitta hadisda keladi. Hop, imomlaringni o'ldirasizlar va qilichlaring bilan bir-birlaringni chopasizlar. Bu ham xuddi shunday sahobalar zamonida ham bo'ldi bu narsa. Ali roziyallohu anhu va oilalarining o'rtasidagi fitnalarda. Va dunyolaringni yomonlaring egallab oladi. Yarubba dunyakum shirorukum. Dunyolaringga yomonlaring egalik qilib oladi. Bu o'sha zamondan ham kelyapti, hozir esa eng yorqin ko'rinishi. Aytdi ko'r, eng qavmni razili qavmni kattasi bo'lgan. Qancha razil bo'lsang, shuncha tepaga ko'tarilasan. Bugungi kunning qoidasi bu. Qanchalik iflos odam bo'lsang, shuncha tepaga chiqasan. Hamma davlatlardagi qoida bugun bu mana. Hop, hadis isnodi zaiflik bor, lekin ma'nosi to'g'ri. Yuqoridagi hadislar hammasi buni quvvatlaydi. Shuning uchun ham Ibn Kasir rahimulloh bu yerda buni keltiryapti aslida. Keyingi hadis: la taqumu sa'atu hatta yakuna as'ada an-nasi bid-dunya Luka ibn Luka. Bu hadis mana hasan hadis. Yuqoridagi ma'no quvvatlaydi. Qiyomat soati qoyim bo'lmaydiki, hatto dunyoda eng baxtli odam ahmoqni o'g'li ahmoq bo'lib qoladi deganlar. Eng baxtli odam o'sha. Bugungi kunda odamlar izlagan dunyo mana shu. Aslida buni Rasululloh nima deyaptilar? Ahmoqni bolasi bitta ahmoq bo'ladi deyaptilar. Baxt saodat bilan yashab yurib tushgun, nima kerak yana degan odam ahmoqni bolasi ahmoq bo'ladi. Dunyodagi eng baxtli odam o'shani qondan bo'lib qoladi deganlar. Qanchalik ahmoq bo'lsa, shunchalik baxtli bo'ladi. Hop, keyingi isnod Hizam ibn Hakim ibn Hizam otasi Hakim ibn Hizamdan o'kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi, aytdilarki, innakum qad asbahtum fi zamanin kasirin fuqaha'uhu qalilin khutaba'uhu kasirun mu'tuh qalilin sa'iluh al-amalu fihi khairun min al-ilmi wa sa'ati zamanun qalilun fuqaha'uhu kasirun khutaba'uhu kasirun su'aluhu qalilun mu'tuh wal-ilmu fihi khairun min al-amal. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizlar shunday bir zamonda bo'ldinglarki, fuqaholar ko'p bu zamonda. Ya'ni sahobalar ichida hammasi faqih edi, bittada mujtahid edi. Va xutobalari esa oz. Ya'ni bugungi kunda masalan hali masjidlarda hamma masjidda minbarda chiqib olib chinqirib xutba qilayotgan narsa sahobalarda yo'q edi. Hammasi chiqib olib chinqirib, baqirib xutba qilmasdi sahobalar. Jihoti bilan boshqasi bilan mashg'ul yurgandi hammasi. Xutobalar kam edi. Hop, beruvchilar ko'p edi, so'rovchilar oz edi sahobalar zamonida mana. Yani, har qanday sahobadan borib bitta narsani so'rasangiz aytolar edi. Lekin so'rovchilar oz edi. Hamma mashg'ul edi, lekin futuhotlar, jihodlar, boshqalar. Hop, shuning uchun aytyaptilar mana. Bu zamonda amal qilish ilmdan yaxshi bo'ladi deyaptilar mana, qarang. Haqiqatda shuning uchun sahobalar shunga amal qilgan. O'tirib, hali dars beradigan, ilm tarqatadigan sahobalar kam bo'lgan, sanoqli bo'lgan barmoq bilan. O'tirib fatvo beradigan sahobalar, o'tirib ma'ruza qiladigan sahobalar barmoq bilan sanoqli bo'lgan. Hamma sahobalar aksari amal bilan mashg'ul bo'lgan. Nima u? Hammasi ketgan, Mavlonodan xiroq, shom, hammasi borib jihod qilib, butun dunyoga tarqalib dinni tarqatishgan, ya'ni amal qilgan. Shuning uchun aytyaptilarki, bunda amal ilmdan yaxshidir. Hop, endi bir zamon keladiki, fuqaholari kam, xutobolari ko'payib ketadi deganlar. Xuddi bugungi kundagi mana. Hamma chiqib ma'ruza qilyapti, bir dinni tushunmaydi. Hali kim qattiqroq baqirsa, o'sha ma'ruzachi bo'lib qolaveradi. Kim degan ashulani qo'yib yuborsa bitta ma'ruzasini tagiga, birdan o'sha hamma atrofida 100 ta odam to'da bo'ladi, ma'ruzachiga aylanib qoladi. O'zi dindagi asoslarni hali o'rganib chiqmagan, na bir bitta boshdan oxirgacha o'tirib bitta tafsir kitobi o'qib chiqmagan,
yoki bir hadis kitoblarida o'qib chiqmagan hali, ya'ni hamma xutoba bo'lib qolaveradi. To'rtta narsani gapirishni bilgan odam xutoba bo'lib qolaveradi. Fuqaholik esa yo'q. Qolin fuqaha va kasin xutoba. Fuqaha deganda biz shuni tushunish kerakki, tahorat namozi bilgan odamning fuqaha deyilmaydi dinda. Dinning asl mohiyatini tushunishni fuqaha deyiladi. Yoki bugungi kunda masalan 5000 ta imomimiz bor deyapti-ku mana og'zini to'ldirib. Aslida haligi bular hammasi oyatda aytilgandek kubik ular hammasi. 5000 ta imom bor deyapti. Nahot 5000 ta imom bizni deydi, bitta shunaqa 4-5 taligi qarang'ilarga, qasang'ilarga bas kelolmaydi deyapti. Internetdagi. Mana shunaqa deyapti ular chiqib, ya'ni. Bu oyat, bu gapni eshitib haligi oyat xayolimga keldi. Alloh taolaning so'zi aytgandek, anzila minas samai ma'an, ma'an fasalat awdiyatun biqadriha. Fahtamala saylu zabada rabiya. Wama yuqinu an-nasu alayhi ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa' wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkusu fil ard. Kadhalika yadhribu Allahu al-haqqa wal-batil degan. Alloh osmondan suvni tushirdi. Ana shundaylik yerdagi kupik hammasi ko'pirib chiqadi. Yomg'ir yoqqandan keyin haligi kupiklar chiqadi, fashillab yerdan ko'pirib tuproqlari sun ko'pik chiqadi. Olovni yoqsangiz ham bir narsani xuddi shunday ko'pigi chiqadi deyapti mana. Amma zabadu fayazhabu jufaan degan. Haligi kupik hammasi jufaan degan o'z-o'zidan yorilib-yorilib yo'q bo'ladi. Ammo odamlarga manfaat tegadigan narsa yerga cho'kib qolaveradi degan. Ya'ni 5000 ta kupik hammasi bir gugurt cho'pidan yorilib yo'q bo'ladi. Bir gugurt cho'pidan yorilib-yorilib yo'q bo'ladi hammasi, ya'ni bunday tegirsa yorilib ketaveradi. Bu haligi hadisni mana bu yerdagi ma'nosi ham xuddi shunday. Kasirun xutoba u qolilun fuqaha u deyapti mana. U xutobolar ko'p. Hammasi chiqib bittadan imom bo'lib olib jumada xutba qilyapti mana. Fuqahosi yo'q ichida. Dinni mohiyatini tushungani yo'q. Hop. Kasirun su'alu qolilun mu'tu. Bugungi kun tasdiqi bu ham mana. So'rovchi ko'p, beruvchi oz. Ko'rib turibsiz-ku mana. Odamlar so'raveradi, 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 so'rovchi ko'p. Endi qiziqki, shu zamonda bir odamlar chiqqan, keyin yani haligi yo'q berma deydi, savol javob berma deydi. Odamlar savolga javob berma deydi. Endi nima kelsa, haligi sahobalar zamonini misol qilaman. Mana sahobalar undan bunga qaytargan, bundan bunga qaytargan. Voy baraka topkur, sahobalar zamonida o'sha 1000 ta beruvchi bo'lgan odamlar dinni topolgan, menda masalan topadi borib. Shu uchun hammasi biroq-biroqga yo'q qilavergan, bor anadan so'ra, bor anadan so'ra deb. Aytdi-ku mana, beruvchi ko'p, so'rovchi oz. Bo'lsa bitta ikkita odam so'raydi o'zi, qolgan hamma biladi o'zi. Shuning uchun hammasi biroq-biroqga havola qilib yuborgan. Bugunchi sen bor berma deb, o'zing ham bermasang, men ham bermayman desang, boshqaga ham qo'ymasang, yo'q, sen ham berma desang, kimdan so'raydi bo'pti? Saroymullasidan so'raydi bo'lib. Yoki shunaqa holat turibsizki, bizni oldimizda hozir mana 1000 ta artist turibdi, ashulachi turibdi, mazg'araboz turibdi, askiyachi turibdi, kino filmlar turibdi, seriallar turibdi, shuncha lag'ular turibdi oldimizda. Endi bu bir dona odam yoki ikki dona odam chiqib odamlarga hali savolga javob qilsa, boshqa qilsa, yo'q, shu ham yo'q bo'lsin deydi. Bu nima degani? Ochiqchasiga ket o'shalarga qarab degan. Kim hozirgi zamon nima qilsa kitob o'qish kerak deydi. Ya'ni odamlar hozirgi zamonda kim qo'liga kitob o'tdi? Hatto talab bilimlarda hali orqasidan dosh bermayapti-ku, qo'pol qilayotgan o'tirib kitob o'qishga. Ishi shu o'zi uni. Ilm o'qish uchun chiqarilgan o'zi. Boshqa ish qilmaydi. O'shani orqasi chidamayapti o'tirib 10 soat kitob o'qishga. Xos talab bilimlar har dinni o'zini haqiqatan to'liq tushunib yetgan. Odam ertalabdan kechgacha ishlab yurgan odam nimani tushunadi o'tirishda? Yoki darslar bor, darslarni eshitmadi deydi. Qayerdan eshitadi darsni? Darsni eshitganman, uning ichida mag'zini tushunadimi? Ish qilib eshityapti, darsni boshqa qilib eshityapti, uning ichida nima degani yarimini tushunib, yarimini tushunmasdan xos keyin o'sha savolni so'rashga majbur bo'ladi. Kim javob beradi unga? Tushunmaysiz bu odamlarni, ya'ni qilig'ini. Ha, unda hech kim noloyiq ekan o'sha fatvo berishga, so'rashga chiq, sen sen bo'yningga farzand bo'ladi, tushunmaysan mana shu narsani. Farzand bo'ladi, sen javobgar bo'lasan. Chiq odamlarga gapir o'shani. Bu zamon boshqa zamon, tushunmayapti odamlar hozir shu narsani. Rasululloh zamoni emas bu, hamma unisi-bunisiga jo'natib borsa-da, o'z-o'zidan keyin haligi bittasi oxiri aytadi-da, ma'lum bo'lib qolsa. Xotimaga din o'rgatish kerak-ku mana. Aytyaptilarki, kasinun xutoba, hamma ham xutoba. Keyin ketadi o'shanaqa labtasiga so'ragan borib. Qolilun fuqa, kasirun su'al, savol ko'p. Qolilun motu, beruvchi yo'q. Ana shunda aytyaptilarki, val ilmu fihi khayrun min al-amal deganlar. Ana o'sha zamonda ilm amaldan yaxshi bo'ladi deganlar. O'tirib olib gapirding deydi-yu masalan. Nima qilib berding deydi-yu. Mana shu muammo mana bugungi kunda. O'tirib olib gapirding, nima qilib berding degan narsa. Ana shu nima qilib berolmayotganimizning sababi
ana o'sha odamlar tayyor emasligi, ilm yo'qligi. O'zingni osib olsang ham hech narsa bo'lmaydi endi, hozir amal qilaman deb. Aytdik-ku mana, qani borib o'zingni portlatib yubor bir joyda, qani nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Panq etib portlaysan, o'lsang oldingda ikkita kofir bo'ladi, nima bo'ladi? Bir narsa o'zgaradimi shu bilan, ya'ni xo'p ketding o'zing. Ya'ni o'tirib olib gapiraver deganda nima o'zgaradi degan odamga aytyapman-da buni. Nimaga o'zgarmayapti? Portlatsak ham gapirsak ham desa, chunki odamlar buzilib ketgan. Odamlar to'g'irlash kerak. Voqealarni ko'ryapsiz-ku mana. Bir joyda jihod boshlanyapti, o'sha boshlangan jihodni xalqni o'zi ko'mib yuboryapti. Nega? Chunki hal tushunmaydi, yomon ko'radi jihod degan narsani. Bir joyda xilofat chiqyapti, xalqni o'zi ko'mib yuboryapti. Nega? Chunki tushunmaydi, yomon ko'radi o'sha narsani. Tushuntirish kerakmi? Odamlarga shuni kim tushuntiradi? Xos ahli ilm tushuntirmasa, tolib ilm tushuntirmasa, olim tushuntirmasa kim tushuntiradi? Kitob tushuntiraman odamlarga kelib. Aytdi-ku, kitob tushuntirganda Rasululloh aytdilar-ku, bitta sahobiy shunaqa deganda, yo Rasululloh, yahudlarda yani ichimizda bizda Qur'on turib ham adashib ketamizmi deganda, seni bir tushungan odam deb o'yladim men, deydilar u sahobaga. Yani kitob bizni hidoyatlab qo'yami? Yahudlarda ham turgandi Tavrot deganlar, Nasroniylarda ham turgandi Injil. Kitob bizni hidoyatlab qo'yadimi? Odam kerak uni chiqib shu odamlarni muammosini, dardini eshitadigan odam kerak. Gapiradigan odam kerak. Yani bu o'sha qiyomat alomatlaridan mana. Hop, hadisda isnodda zaif bor, lekin bu yerda ma'nosi to'g'ri. Hamma ma'nolar shu yuqoridagi ma'nolar bir-birini quvvatlaganligi uchun bu yerda Ibn Kasir rahimahulloh keltiryapti buni ham. Keyingi isnod Imom Ahmad aytadilar. Sa'id ibn Zayddan keladi. Zakar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fitanan kaqita'il laylil muslim. Ya'ni tunni qorong'usidagi fitnalarni zikr qildilar. Hop, qol fa yazhabu an-nas fiha asra'a zahabin. Odamlar shunda tez-tez yo'qolib ketaveradi dedilar. Ya'ni hammaligi fitnada sinib yo'qolib ketaveradi. Aytdi-ku, bugungi kunda ham Allohni tegirmoni shunaqa ishlayaptiki, endi bu narsani ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Nima degani bu Allohni tegirmoni deganda, buni ma'nosi, ya'ni odamlarni ikkiga ajratib tashlaydigan Allohning sunnati degani. Men endi buni shunaqa nomlayapman, ya'ni chunki o'sha tegirmoni ishi shuda, odamni bug'doyni bug'doyga, somonni somonga ajratish, ya'ni shunaqa ishlayaptiki, bir kun o'zingizni e'tibor qilmasangiz, nariga safga o'tib ketib qolgan bo'lasiz. Mana tegirmonda shunaqa-ku, mana lip bitib o'tib ketadi. Qarasa bu somonga o'tib ketgan yoki hali unga aylanib bug'doyga o'tib ketgan bo'ladi. Ana shunaqa ishlayapti ya'ni. Bir kun shuni o'zini e'tibor qilmasa odam, dod deysiz, pishqirasiz, qarasangiz nayg safga o'tib ketib qolgan bo'lasiz. Mana bundayiz har insobi bor deb qaralgan imomlar yoki boshqalarni bugungi ahvolini qarang mana. Qip-qizil saroy mullasiga aylandi qo'ydi. Bunday hali umid bor edi. Bu tomonga bir o'ynab turgandi, bu tomonga bir o'ynab qo'ygan. Bitta fitna keldi, shunday sindirib tashladi. Alloh yo'l qo'ymaydi anaqa. Mana bir tomonga bir bugun biz tomonga bir qadam narigi tomonga ikki qadam, bunaqa narsaga yo'l qo'ymaydi. Shunday bitta fitnani jo'natadi, aniq ikki yoqli nariga yoki bu yoqli qilib qo'yadi. Ana shu odamlar tez juda tez yo'qolib qolib ketadi deganlar. Shunda aytildiki, ya Rasululloh, hamma o'shanda halok bo'lgan bo'ladimi yoki ba'zisimi? Bu yerdagi halokatdan maqsad o'lish emas, oxirati kuyishi. Chunki o'zi yo'qolib ketadi, o'tiribdilar bu hadis boshida mana. Shunda sahobalar aytayaptiki, ya Rasululloh, o'sha yo'qolib ketganlar hammasi, ya'ni ketdimi jahannamga bo'lib ketadimi o'shanda? Yoki ba'zisimi deyapti sahobalar. O'sha fitnada sinib ketadiganlar ya'ni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytlariki, hasbuhum aw bihasbihim al-qatlu. Ularga shu qatl kifoya dedilar. Buni ikki xil ma'nosi bor. Ya'ni ular shu qatl qilib yo'q qilish kifoya ulardi. Ikkinchi ma'nosi mana shu to'g'riroq. Ular agar o'sha yerda o'lib berishsa, o'sha fitnada, o'sha ularga yetadi. Hammasiga inshaalloh kafforat bo'ladi. O'lib berishsa agar o'sha fitnada, ularga hammasiga kafforat bo'ladi. Ya'ni mana fitnada eng haligi jannatga qisqa yo'l ana shu bo'ladi. Nima desa, haligi narsani yig'ishtir. Yo'q, men hali ko'p ishlar qilishim kerak, men qolishim kerak, hali men katta niyatlarim bor, unaqa qilaman, bunaqa qilaman degan narsani. Jannatga kirmoqchimisan, o'shuncha ishni qilib yorib. Ha desa, unda shu o'lib ber, shunda o'sha yerga ketasan, yaxshigina. Qanaqa o'lib beraman men desa, borib turib ber o'sha yerda, ko'rasan qanaqa o'lishingni mana. Kofirlar tomonidan o'ldirib yuborilasanmi, musulmonlar tomonidan o'ldirib yuborilasanmi, borib haqni aytib turib ber bir joyda. Aniq o'ldirilasan. Jannatga eng qisqa yo'l bo'ladi mana shuni. Hasbuhum qatl degani shu. O'sha fitnada o'lib bergan odam yutadi deganlar mana. Endi tarozichi hozirgi kunda qarang. Aksi bo'lib ketdi-ku mutlaqo buni ya'ni. O'lgan odam harom bo'ldi deyilyapti mana. Fitnada o'ldi deyilyapti. Usmon roziyallohu anhu ham harom bo'ldi bunda, nauzubillah. Fitnada o'lmay nima deb o'ldi Usmon roziyallohu anhu? Hatto Abu Bakrning o'g'li ishtirok etdi Usmon roziyallohu anhu qatl qilinishida. Muhammad ibn Abu Bakr. To'g'ri o'ldirmadi, lekin ishtirok etdi. Aytdi-ku o'tgan darsda ba'zi odamlar kirib o'ligini hatto mushlab urib ketdi sahobiy Usmon roziyallohu anhu. Qo'li shol bo'lib keyin Ka'bada tavof qilib yuruvdi musulmonda o'shalar ham. Kim aytadi Usmon harom bo'ldi deb endi? Yoki Ali edi.
yoki u Hasan Husaynni nima deyildi hammasi bular. Xo'p, keyingi isnod Xolid ibn Urfuta aytadilar, qala qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ya Xolid inna hasatakun ba'di ahdasun wa fitanun fa in istata'ta an takuna 'abdallohi al-maqtul lil qatil faf'al. Mana shu hadis shuning uchun imtikasi yuqoridagi hadisdan keyin keltiryapti. Hali hasbuhumul qatil degan nimaligini sharhlayapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Xolid ibn Valid aytdilarki, Xolid ibn Urfutaga, Xolid ibn Valid emas, o'shunga aytdilarki, ey Xolid dedilar, mendan keyin hali bir hodisa va fitnalar bo'ladi, o'shanda sen o'laydigan Allohning bandasi bo'lsang, o'ldiruvchisi emas, o'sha o'laydigani bo'lib ol dedilar. Yo'q, xavorij men o'ldirishim kerak, yo'q, kofir o'ldirmasam bo'lmaydi emas, o'laydigani bo'lib olgin, o'sha senga yaxshi deganlar. Mana eng yana qisqa yo'l. Hop, endi bunga iymon kerak-da ana shu narsada mana. Iymon kerak odamga bunda. Oxirat uchun amal qilayotgan bo'lish kerak. Nima farqi bor sizga? Masalan, odamlar bugun dinga nusrat berish uchun nima qilay deydi? Dinga nusrat berish uchun nima qilay deydi? Shunaqa odamlarga aytiladiki, dinga nusrat berish uchun iymoningni to'g'rilab olgin, shu eng katta nusrating bo'ladi. Qanday qilib desa, chunki shu senga va menga o'xshab shu iymon to'g'rilolmay yurganligi uchun dinga nusrat kelmayapti. Shu bor gap mana. Nima qilay dinga yordam berish uchun deganda. To'g'ri, bu xotiningga kuching yetadimi? Ha, to'g'rila o'sha xotiningni, bolangga kuching yetadimi? To'g'rila o'shani. Akang bormi, do'sting, birodaring, to'g'rila o'shani, eng katta dinga nusrating ham shu bo'ladi. Alloh sendan keyin ummatni bir nimalar qilib yubormading demaydi hech qachon. Xo'p. Keyingi isnod Xorashatul Muharibiy aytadilar, qala qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, satakunu fitanun an-na'imu fiha khayrun min al-yaqzon. Hali bir fitnalar bo'ladi, unda uxlab yotgan odam uyg'oqdan yaxshi bo'ladi deganlar. Bu nima degani? Uxlab yotgan odam uyg'oqdan yaxshi bo'ladi deganda, hali o'sha fitnaga uxlab bexabar qolgan. Masalan, bugungi kunda bir odamlar bor-da, havas keladi ham o'sha odamlarga aslida. Musulmon odam, dinini, aqidasini to'g'ri bilib olgan odam, hali Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, odamlarga foyda bera olmagan taqdirda ham ummatga, ummatdan zararini tegib, shu o'zicha bir ishni qilib yuribdi hali odam. Ummatdan zararini tegan. Hatto bexabar ham u. Bexabar dunyo nimalar bo'layotganidan, uxlab yotgandek degan ya'ni. Lekin hech kimga zarar tegan yo'q. Dinini qoyim qilib yuribdi o'zi bolchaqasi. Ana shu aytilgan ma'noki, "Na'im fiha khayrun min al-yaqzon" degani. Uxlab yotgan odam o'sha uyg'oqdan, ya'ni ey mana odam nima qilyapti-ku degan odamdan yaxshi bo'lib qoladi. "Val-jalis fiha khayrun min al-qoim" deganlar, o'tirgan esa tik turgandan yaxshi bo'lib qoladi. Ya'ni qanchalik fitnaga yaqinlashaversa, shuncha ahvol yomonlashaveradi. والقائم فيها خير من الماشي tik turgan odam esa yurgandan yaxshiroq bo'ladi, yurgan esa yugurgandan yaxshiroq bo'ladi deganlar. والماشي فيها خير من السعي yurgan yugurgandan yaxshiroq bo'ladi. إلا من أتت عليه فليمشي بسيفه إلى الصفا فليضربه حتى ينكسر. Lekin kimgaki shu fitna o'zigacha yetib kelsa, ya'ni mana haliga aralashmasangiz ham uyingizgacha yetib keldi shu fitna. Borsinda qilichini ko'tarib toshga ursin, to qilich sinib ketguncha. Safa degan tosh degani. Mana bu yerda ochiq demak hadisda aytilyaptiki, mana hozir bu fitna nimadan fitna nazarda tutilyapti? U kofirlar bilan musulmonlar urushayotgan jihat emas. Fitna degani musulmonlar bilan musulmonlar urushayotgan nazarda tutilyapti. Yo'q, o'ldirma uni xavorijda, yo'q, o'ldirma uni murtadda, yo'q, o'ldirma uni murjiyda deb mana shu birov-birovni o'ldiryotibdi, ya'ni. Ana shu fitna nazarda tutilyaptiki, kimni hatto uyiga ham yetib kelsa o'sha fitna. Ya'ni yo'q, sen ham o'ldirasan yo o'lasan deb. Ana shuni nima qilyaptilar? Yo'q, sen xavorij, men seni o'ldirishim kerak, Rasululloh aytgan, qayda bo'lsa o'ldirsan degan deb chiqish kerakmi? Yo'q, nima deganlar? Aytganlarki, uyigacha bostirib kelsa, borda bir toshni oldiga qilichingni ur, o'sha toshgada sinsin qiliching. So'ngra yot uyinga borib deganlar mana. Ochilgan paytda ochasin o'sha fitna. Ya'ni o'ldirsa o'ldirsin seni degani. Hali hadis ochiq aytgan. Agar shu qilichni yalang'ochlaganda qo'rqib ketishdan qo'rqsang, shu kiyiming yopinib ol to'shagingga, shop tashlasin sen deganlar. Menchi? Men nima qilaman? O'lib ketaveramanmi? Siz o'lib ketaverasan. Oxirgi iymoning yo'qmi? O'lib ketdik mana Usmon radhiyallohu anhu. Xuddi ana shu narsaga amal qilyapman Usmon radhiyallohu anhu. Chiqsa bo'larmidi? Hammang xavotirsan, bo'yningni uzaman, hammanglar ham hozir deb. Bo'lardi. Sahobalar aynan shuni aytgan. Chiqamiz, hammamiz bo'yin uzamiz bular degan. Xavorijlar degan. Usmon radhiyallohu anhu yo'q degan. Mana shu hadisga amal qilgan. Nimaga desa, chunki bu bilan tugamaydi mana. Ko'rdingu? Tugamaydi mana. Bu xavorijlik bilan bir nima narsalar, bunaqangi murjiylik. Agar bekorga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu narsalarni haligi mashriqdan chiqadi deb shaytonning ikki shohasiga o'xshatganlar-da mana.
Al-fitatu min hahuna min haythu tatlu uqarna ash-shayton deganlar. Fitna mana shu tomondan, shaytonning ikki shoxi chiqadigan tomondan deganlar. Mashriqni ko'rsatib. Ya'ni shaytonning ikki shoxi shunaqangi kelib yurdi. Xuddi kaligi molni quroli nima? Molni quroli ikkita shoxi, to'g'rimi? Bir bu shoxi bilan ildirib otadi, bir bu shoxi bilan ildirib otadi sizni. Xuddi shunday shaytonning mana shunaqa ikkita shoxi bor. Bittasi xavorijlik, bittasi murjiylik. Ummatni shoxlaydi shu ikki shoxi bilan shayton. Bir xavorijlik bilan ildirib otadi hammani, bir murjiylik bilan ildirib otadi. Ana shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shani ogohlantirganlar. Ha, va zikrul hadis. Mana shu yerda to'xtaymiz inshaalloh. Kelasi bob Mahdi haqidagi boblar boshlanar ekan. Ana shuning uchun ham aytdik-ku, ana o'rta alomatlar, kichik alomatlar, o'rta alomatlar endi mana katta alomatlarga kirishlayapti. Allohu a'lam.